Assalomu alaykum, islom va musulmonlar eshitirishining bugungi sonida O'zbekistonda bir necha yillardan buyon muslima ayollarni ta'qib etilishi va ularning huquqlari cheklanishiga sabab bo'lib qolayotgan ro'mol va hijob masalasida so'z yuritmoqchimiz. Ozodlikka Toshkent shahridan bir mushtari maktub yo'lladi. Uning maktubida shunday deyiladi: Bugun men juda ham achinarli va meni g'azabimni qo'zg'aydigan vaziyatga guvoh bo'ldim. Bugun Alisher Navoiy nomli kutubxonaga borgandim. O'sha yerdagi kirish joyida bir ro'mol o'ragan qizni boshqalarga nisbatan qattiq tekshirib, shunday deyishdi: "Hijobingizni yechib kirasiz, bo'lmasam kira olmaysiz" deyishdi. Bu holatdan o'sha ajoyib musulmon qiz, hatto men ham xafa bo'ldik. Nahotki O'zbekistonda hijob o'ragan qizlarimiz o'zimizning O'zbekistonimizda ilmini kuchaytirish uchun kutubxonadan foydalana olmasa, deb yozdi. Shaxsiga oid ma'lumotlar sir qolishini so'ragan mushtari. Biz mana shu maktub ortidan Navoiy nomidagi milliy kutubxona, boshqa kutubxonalar va shu kunlarda davlat idoralarida ro'molli hamda hijobli ayollarga nisbatan mavjud munosabatni aniqlashga urinib ko'rdik. Muxbir bilan mikrofonsiz suhbatlashgan Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxona xodimi Vazirlar Mahkamasidan xavfsizlik borasida qo'yilgan talab asosida ro'mol o'ragan hijob kiygan shaxslar kutubxona binosiga qo'yilmayotganini aytdi. Shunchaki bizda ruxsat berilmaydi, bu taqiqlangan, buni biz o'ylab topmaganmiz. Rahbariyat taqiqlagan, buning ustiga qo'riqchilar ham qo'ymaydi. Biz Vazirlar Mahkamasi boshqaruvi ostidamiz-ku, shuning uchun xavfsizlik bizda ancha kuchli. Ozodlik muxbiri bilan mikrofonsiz suhbatlashgan kutubxona xodimi so'zlaridan iqtibosida. Navoiy kutubxonasi Toshkent shahri markazidagi Xorazm ko'chasi 51 uyda joylashgan. Kutubxona qarshisida forumlar saroyi, yonginasida mustaqillik maydoni bor. Bu hududdagi binolarning barchasi kuchaytirilgan tartibda qo'riqlanadi va ushbu hududdagi boshqa binolarga ham ro'molli, hijobli shaxslar qo'yilmasligi alohida ta'kidlandi. Shu asnoda Ozodlik muxbiri Toshkentdagi boshqa kutubxonalar, shuningdek boshqa davlat idoralariga ro'mol o'ragan shaxslar qo'yiladimi yoki yo'qmi degan savolning javobi bilan qiziqdi. Toshkentda talaba va o'quvchilar ko'p qatnaydigan Turon kutubxonasi ma'muriyati bunday talab borligini inkor qildi. Bizda ro'molli qizlar bemalol kelib o'qib, kitob olib ketishadi. Ularni kiritmaslik muammosi hech qachon bo'lmagan. Ro'mollilar o'zi unchalik ko'pmas-u, lekin onda-sonda kelib turadi. Turon kutubxonasi xodimining muxbir bilan mikrofonsiz suhbatidan iqtibosida. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi qoshidagi fundamental kutubxona, Respublika ilmiy pedagogika kutubxonasi, O'zbekiston Respublikasi davlat ilmiy tibbiyot kutubxonasi ma'muriyatlaridan ham ro'mol o'ragan yoxud hijob kiygan yoki soqol qo'ygan kitobxonlarga hech qanday taqiq yo'qligi haqida javob olindi. Nomi yuqorida keltirilgan barcha kutubxonalar kuchaytirilgan tartibda Ichki ishlar vazirligi tomonidan tayinlangan formali qo'riqchilar tomonidan qo'riqlanadi. Ostonada turadigan militsiya kiyimidagi qo'riqchilar bizga bo'ysunmaydi. Ular ichki ishlarga yoki milliy xavfsizlikka qaraydi. Ular bizni ham har kuni tekshiradi. Biz ularga falonchini qo'ying, falonchini qo'ymang deb ayta olmaymiz. Dedi Toshkentdagi kutubxonalardan birining muxbir bilan mikrofonsiz suhbatlashgan xodimi. 1870 yilda ilk bor xalq kutubxonasi sifatida ochilgan Navoiy kutubxonasi 2002 yilda O'zbekiston prezidenti qarori bilan milliy kutubxona maqomini olgan. 2011 yilda esa Navoiy kutubxonasi yangi binoga ko'chdi va yangi binoda ochilarkan Navoiy kutubxonasiga yana yangi maqom berildi. Alisher Navoiy nomli milliy kutubxona va simpoziumlar saroyi nomini oldi. Ushbu kutubxona xodimi ro'molli va hijobli ayollarga nisbatan qo'yilgan taqiqni tasdiqlar ekan, taqiqni O'zbekiston Vazirlar Mahkamasidan kelgan topshiriq bilan bog'ladi. Ozodlik muxbiri Vazirlar Mahkamasiga bog'landi. Vazirlar Mahkamasining ismini oshkor qilmagan xodimi davlat tashkilotlariga ro'molli, hijoblilarning kirish chiqishiga oid masalada telefon orqali javob berilmasligini ta'kidladi. Ayni paytda muxbirning Vazirlar Mahkamasida ro'mol o'ragan yoki hijobli xodimlar bormi degan savoliga "Yo'q, shaxsan men bunday xodimlar borligini bilmayman" deb javob berdi. Xuddi shunday Toshkent shahridagi boshqa qator davlat idoralariga bog'langan Ozodlik muxbiri ayni paytda ushbu idoralarda ro'mol o'ragan yoki hijob kiygan shaxslar ishlamasligi haqida javob oldi. Jumladan xususiylashtirish, monopoliyadan chiqarish va raqobatchilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi, davlat bojxona qo'mitasi, davlat soliq idorasi, dori vositalari va tibbiy texnika sifatini nazorat qilish boshqarmalari xodimlari ham bu tashkilotlarda ro'mol o'ragan yoki hijob kiygan xodimlar ishlamasligini aytishdi. Birgina dori vositalari va tibbiy texnika sifatini nazorat qilish boshqarmasining telefon go'shagini ko'targan xodimi uzoq yillar davomida ishlab kelgan ro'molli ayollar borligini tan oldi. Faqat ular ro'molini yechib kiradi binoga. Ba'zi kunlari orqasidan o'rab kiradi. Ish tugaganda ishxonamizdan chiqib ketayotganda yana ro'molini o'rab oladi. Endi ular uzoq yillardan beri ishlab kelgan o'zimizning ishonchli xodimlarimizda.
dedi muhbir bilan mikrofonsiz suhbatlashgan qo'mita xodimi. Eshitirish davomida nomi tilga olingan tashkilot xodimlari ro'molli yoki hijobli ayollarning tashkilot binolariga qo'yilmasligi yoxud ishga olinmasligi sababini asosan ikki jihat: xavfsizlik chorasi hamda mamlakatda jamoat joylarida diniy libosni taqiqlagan qonun bilan izohlamoqdalar. 1998-yilda yangi tahrirda qabul qilingan vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunning 14-moddasida O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining diniy tashkilotlarning xizmatidagilar bundan mustasno jamoat joylarida ibodat liboslarida yurishlariga yo'l qo'yilmaydi deyilgan. Qonunda taqiqlangan ibodat libosi iborasiga esa izoh berilmagan. O'zbekistonda muslima ayollar va taqvodor erkaklarning turli cheklovlarga duch kelishi, ba'zan esa jarima yoxud hibsga olinishi kabi holatlarga aynan ana shu 14-modda ro'kach qilib keltirilayotganini respublikadagi din peshvolari ham qayd etadilar. Ana shu noroziliklar ortidan hozir qonunning 14-moddasiga sharh yozilmoqda. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Shayx Abdulaziz Mansur biroz muqaddam Ozodlik bilan suhbatda ibodat libosiga oid moddaga kiritilajak sharhlar haqida qisman ma'lumot bergan. Ibodat libosi degan jumla bitilgan qonunga yozilayotgan sharhda ro'mol, doppa, maxsikalish, uzun ko'ylak va shunga o'xshash kiyimlar milliy libos degan mazmun kiritilishi aytilmoqda. Militsiya xodimlarining bunday kiyimlarni ibodat libosi deb odamlarni ta'qib qilayotganidan bizga ham ko'plab shikoyatlar bo'lgan va shuning natijasida sharh yozmoqdamiz degan edi Ozodlik bilan suhbatda Shayx Abdulaziz Mansur. Hozircha bu sharhlar qachon tayyor bo'ladi-yu, qonunchilikka qachon o'zgartirish kiritilishi haqida biror ma'lumot yo'q. Hozir esa qonunchilikda kutilayotgan ro'molli muslima ayollarga nisbatan cheklov hamda taqiblarga barham berishiga umid qilinayotgan o'zgarishlar haqida yana bir bor Shayx Abdulaziz Mansurdan eshiting. Mana o'sha ibodat libosi degan jumlani yaxshi tushunib olishimiz kerak. Islom dinida alohida maxsus ibodat libosi yo'q, lekin masalan salla chopon bilan salla bilan o'qilgan namoz savobi ko'p bo'lishi to'g'risida hadislar bor. Keyin kiyimni o'sha satr avrat bilan o'qilsa o'qilishi shart qilingan, lekin ibodat libosi deb biz islom dinida biror maxsus belgilangan libos yo'q o'zi asli. Lekin bu savolni paydo bo'lishini sababini bilamiz. Bu 1998-yili 1-may kuni O'zbekistonda vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun yangi tahrir qilingan. Ana shunda 14-moddasida o'sha jamoatchilik joylarida diniy libosda yurish taqiqlanadi mazmunda bir bandi bor. Ana shundan kelib chiqib bu chiqdi-yu, lekin biz ham yaxshi tushunmadik. Bu sal mavhumroq bo'lib qoldi. Shuni mavhum bo'lganligi uchun biz ham shu paytgacha tushunmay yurardik. So'raganimizda ba'zi o'sha huquqshunoslar bizga nima qilib, bu diniy libos degani bu musulmonlarga tegishli emas. Mana bu boshqa dinlarda, mana xristian dinida yoki mana yahudiy dinlarida yoki buddistlar ham borda O'zbekistonda. O'shalarda diniy liboslar bor. Alohida ibodat libosi bor ularda. O'shani hisob nima e'tiborga olingan bo'lishi kerak degan javoblarni eshitganmiz. Siz o'sha moddaga o'sha ibodat libosini kiritgan yuristlar bilan gaplashganmiz. O'shalar bilan gaplashdim men. Mana hozir ana shu moddaga sharh yozilyapti shu kunlari. Kelishdi o'sha adliyadan birgalikda men o'sha iboralarni tuzib berdim. O'sha nimalarini, demak, ibodat libosi degan joyga sharh berilyapti. Shu yaqinda u mana sharh chiqsa tarqatiladi. Ancha mana shu ali ro'mol, doppa, maxsikalish, uzun ko'ylak shunga o'xshagan narsalar, bular ibodat libosi emas, milliy libos tariqasida o'sha yerda sharhda talqin qilinyapti. Xudo xolasa ancha tushunarli bo'lib, o'sha tushunmovchilik bo'lganligi uchun ba'zi ichki ishlar xodimlari ko'cha kuylarda yo ba'zi nimalarda o'sha ro'molni ham, uzun ko'ylak kiygandi ham, boshqalarni ham shu ibodat libosida jamoatchilik joyda yuribdi deb ularni ta'qib qilganligi bois bizlarga ko'p murojaatlar bo'ldi. Shuning uchun biz o'sha huquqshunos mana adliyaga murojaat qildik. Ana shunga hozir shu kunlari sharh yozilyapti. Endi u qonunni birdaniga o'zgaradigan vaqt hali bo'lmagan ekan, lekin ba'zi bandlariga o'sha sharh berish kerak bo'lib qoldi. O'shanda eng hozir dolzarbi mana shu 14-modda. Ibodat libosi.
Ha şimdi ibadet libası. Endi domla shu yaqin kunlarda bu chiqadi shaxs huquqlari tarqatamiz. Endi domla shu o'zingizga ma'lum bo'lgan mazmuni haqida bir ozgina ma'lumot bera olasizmi? Chunki hammani qiziqtiryapti-da bu masala. Har holda nimalar nazarda tutilgan? Hozircha mana shu hozir men gapirib berganim menimcha ancha xushxabar bo'lishi kerak, chunki agar shu mavhumicha turursa, u moddani har xil ma'noda hayotga tatbiq qilish mumkin edi. Yaxshi niyatda ham tatbiq qilsa bo'ladi, yomon niyatda ham tatbiq qilish mumkin edi. Endi demak, mana siz bilan gaplashishdan oldin men ichki ishlar xodimlariga ham telefon qilib ko'rdim, ayniqsa shu Farg'onada, chunki Qo'qonda mahalla hokim mahalla faollari ro'molni yetishtirgani haqida xabar bo'ldi oxirgi. Ro'mol dedi, tomog'idan o'ralgan bo'lsa, yelkasidan tushgan bo'lsa, tamom u diniy libos deyishdi. Shuni so'ramoqchi. Yo, noto'g'ri. Mana yo, o'zi ro'molni boshidan tushirib, uchlarini ko'kragiga o'rashlik, bu bor narsa qadimdan bo'lib kelgan. Xudo xolisa mana shu narsaga ruxsat bo'ladi bundan keyin endi. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Usmonxon Alimovning o'rinbosari Shayx Abdulaziz Mansur tez orada o'zbekistonlik musulmon va musulmonalarning liboslariga huquq-tartibot idoralaridan bo'layotgan e'tirozlarga barham berilishini aytmoqda. Bu kishidan eshitganimiz kabi vijdon erkinligi to'g'risidagi qonunning bahslarga sabab bo'layotgan 14-moddasidagi ibodat libosi iborasiga tez orada qonuniy izoh kiritiladi. Ozodlik bu moddaning aynan ibodat libosiga daxldor qismi tez orada o'zgarishi mumkinligi haqida avval ham xabar bergan edi. Bu o'zgarishlar kuchga kirishi bilan bu haqda albatta sizni xabardor qilishga urinamiz. Hozir esa bugungi eshitishimizga yakun yasaymiz. Bu borada fikr-mulohazalaringiz, e'tirozlaringiz va qo'shimchalaringiz bo'lsa, bundan buyon www.ozodlik.org veb-saytida qoldirishingiz mumkin. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Yana shu to'xtalarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.